assalomu alaykum, assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari, qadrli futbol sevar do'stlar. Mana nihoyat biz kutgan uchrashuv O'zbekiston hamda Argentina terma jamoalari o'rtasidagi o'rtoqlik uchrashuviga start berildi. Ushbu uchrashuvni Eronlik hakamlar brigadasi boshchiligida boshqarib borishmoqda. Xabaringiz bor, mazkur uchrashuv Toshkentning Bunyodkor stadionida bo'lib o'tmoqda. Nima qandirdik? Bugun Odil Ahmedov maydonda va Odildan kamida 4 gol kutib qolamiz aziz futbol muxlislari. Bugun garchi mazkur uchrashuv unchalik nimalarnidir hal qilmasa-da, biz uchun qolaversa Argentina uchun ham juda ham katta maktab bo'ladi. Chunki bizning vakillarimiz, ya'ni Viktor Koper shogirdlari ham ayni vaqtda juda ham zo'r tayyorgarliklarni o'tkazishdi va juda ham yaxshi formaga ega bo'lgan hujumkor o'yin bo'ladi deb o'ylayman. Videoni kuzatishda davom eting aziz futbol muxlislari. Kanalimizga obuna bo'ling, mana bu tugmachalarni bosing va bu keyingi videorolik aynan futbol haqida bo'lishiga ishora bo'ladi. Marhamat. Oldingi tajribam. Usted sabe que yo estuve en Egipto. Plasma Mısır'da işlaganman. Sí, no? Doğru. Sabe cuando